Bugun dasturimizda Qozog'iston va O'zbekiston ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi hujjatni imzoladi. Tafsilotlar lavhamizda. Qozoqcha Kremniy vodiysi Qozog'iston IT kompaniyalari 300 ming dollardan ziyod investitsiya jalb qilgan. Kuzatib boring. Afsonaviy Do'st Muqassan guruhi 55 yoshda, uning ijodiga bag'ishlangan badiiy film qachon chiqadi? Lavhamiz shu haqda. Qozog'iston va O'zbekiston ittifoqchilik munosabatlari to'g'risida deklaratsiya imzoladi. Shavkat Mirziyoyevning poytaxtimizga qilgan davlat tashrifi chog'ida Aqo'rdada ikki davlat rahbarlari o'rtasida muzokara bo'lib o'tdi. Ularda ikki taraflama strategik sheriklik borasidagi keng ko'lamli masalalarni muhokama qilishdi. Это действительно новый уровень наших взаимоотношений, поскольку ранее мы как бы... Бучиндан хам узаро алоқаларнинг янги даражаси. Илгари биз стратегик ҳамкорлик тамоилларига таянардик. Шунинг учун ўйламанки, бугун имзоланадиган ҳужжатлар пакети давлатларимиз ўртасидаги шерикликка қўшимча импульс беради. Қолаверса, давлатларимиз ҳукуматларига яқин вақт ичида савдо ҳажмини 3 миллиардга етказиш, кейинроқ эса 10 миллиардга чиқариш бўйича тезкор самарали чоралар кўришни топшириш ҳақида келишиб олдик. Объём торговли до 3 миллиардов, а затем вывести объём торговли до 10 миллиардов. O'z navbatida o'zbek yetakchisi Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayevga iliq qabul uchun minnatdorlik bildirdi. Преддверии вот такого праздника 30-летия независимости Казахстана, я думаю, это тоже не случайно, потому Qozog'iston mustaqilligining 30 yilligi arafasida kelganimiz tasodif emas, chunki xalqlarimiz uzoq asrlardan beri o'zaro do'st va qadrdon. Bor umidimiz tikilgan zaminni e'zozlaymiz. Bugun bu jihat o'zaro aloqalarimizni mustahkamlashga xizmat qiladi. Ko'p ish qilindi. Bosh vazir rahbarligida tadbirlar, forumlar bo'lib o'tdi. Bu siz aytgan raqamlar uchun katta turtki berdi. Yil oxiriga qadar tovar almashinuvi bizning hisobda 4 milliarddan oshadi. Shoy talchok, a tekh tsifrov, kotorye vy sogodnya skazali, товарооборот до конца года по нашим подсчетам будет более 4 миллиардов. O'zbekiston delegatsiyasi tashrifi doirasida tomonlar bir qancha, xususan mashinasozlik borasida ham shartnoma imzoladi. 200 milliard tengidan oshiq mablag' evaziga tuzilgan memorandum mahalliy yengil avtomobillarning ishlab chiqarilayotgan namunaviy assortimentini ko'paytirishni nazarda tutadi. Shuningdek, shartnoma qishloq xo'jaligi mashinasozligi sohasidagi sheriklikni ham o'z ichiga olgan. Shvetsariya Qozog'istonning yirik investorlaridan biri. Mazkur Yevropa davlati keyingi 15 yilda yurtimiz iqtisodiyotiga 28 milliard dollar kiritgan. Ayni paytda Qozog'iston biznesi ham konfederatsiyaga investitsiya yo'naltirmoqda. Bunda kapital mablag'lari miqdori biroz kamroqni tashkil qiladi. Bundan tashqari Shvetsariya respublikaning yetakchi savdo sheriklaridan biri sanaladi. Bu yerda yurtimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlar yuqori baholanadi. Mahalliy korxonalar vakillari Alp mintaqasiga energiya tashuvchilar, qimmatbaho toshlar va metallar, shuningdek qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yuboradi. Yaqin kelajakda mamlakatlar shuningdek Yevropa texnologiyalari asosida vagon yig'ishni ham reja qilgan. Yurtimizga Stadler kompaniyasi kirib keladi. Bu dunyo yo'lovchi vagonlar sanoati yetakchisi. Mahalliy ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Bu kompetensiyaga ega bo'lish investitsiya yangi texnologiyalarni jalb etish imkonini beradi. Yaqin vaqt ichida kompaniyamiz tarozda o'simlik mahsulotlarini qayta ishlovchi zavod ochishi mumkin. Qozog'iston hududi ulkan mamlakat. Bunday maydon uchun shunday korxonalar albatta zarur. Ta'kidlash joizki, Markaziy Osiyoda analogi bo'lmagan Astana xalqaro moliyaviy markazi bilan hamkorlik qilayotgan investorlar yaxshigina imtiyoz olishi mumkin. Hozirda markaz maydonchasida 8 ta Shvetsariya kompaniyasi ro'yxatga olingan. Для Швейцарии это очень интересно. Qozog'iston bilan sheriklik Shvetsariya uchun qiziqarli tajriba. Ishonchim komilki, yaqin yillarda ikki davlatning o'zaro hamkorligi mustahkamlanadi. Будет лишь только укрепляться. 2021-yilda Qozog'iston yalpi ichki mahsulot o'sishi 3.8% ni tashkil qildi. Bu ko'rsatkich kelgusi yilda 4.2% gacha ko'tariladi. Ekspertlar ta'kidlashicha, davlat yordami chora-tadbirlari ko'p jihatdan iqtisodiy faollik jadallashishiga ko'maklashadi. Yevrosiyo taraqqiyot banki mutaxassislari prognoziga ko'ra, joriy yilda ishga tushirilgan 10 milliy loyiha respublika iqtisodiyotining yaqin yillar ichida rivojlanishiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. 2022-yilda inflyatsiya sur'ati pasayishi va 4-6% bo'lishi kutilmoqda. Bunga jahondagi transport logistika to'siqlarining zaiflashishi va bazaviy stavka ko'tarilishi sabab bo'ladi. Yeah.
Қазақстандағы IT компаниялар 300 000 доллардан зиёт инвестиция жалп етті. 94 та махалли фирма 875 000 долларға шартнома ва келишулар тузган. Бунга Астана Хаб тақдим еткен Skywriter махсус дастури имкон берди. Ушбу лойиха технопарк вакиллари айтишича, ўз аъзоларига янги бозорларга чиқиш, бошқа давлатларда ўз фаолиятини йўлга қўйишга ёрдам беради. 8 ҳафта давомида стартапчилар экспертлар билан биргаликда рақобатчиларни ўрганди ва хориждаги савдо майдончаларига чиқиш учун маркетинг стратегиясини ишлаб чиқди. Содда қилиб айтганда, лойиха қатнашчилари энг яхши мутахассислардан бизнес ҳамкорлар топишда профессионал кўмак олди. Натижа ҳам ўзини куттирмади. По цифрам было всего изначально 234 заявок. Raqamlarga ko'ra jami 234 ta ariza tushgan, 94 ta IT kompaniyada tatbiq etildi. 3 yo'nalishda bu: Shimoliy Amerika va Yevropadagi 30 ta kompaniya, yaqin xorijdagi 30 ta kompaniya, Janubiy Sharqiy Osiyoda 34 tasi yo'lga qo'yildi. 94 ta kompaniya 40 ga yaqin shartnoma tuzgan. Yana qaysi davlatlarga chiqish mumkinligi borasidagi rejalarga kelsak, 2025 yilga mo'ljallangan katta bir vazifa turibdi. IT xizmatlar eksportini 500 million dollarga yetkazish. Большой план это на 2025 год сделать 500 миллионов долларов по экспорту IT-услуг. Қазақстанда эпидемиология базет яхшыланмақты. Өткен кеше күндізді республика ментақаларды коронавирус жүкішіге дойыр 632 холат анықленген. Өсіш бойынша антирейтингді мамлекет пойтақты етекчі. Нұрсұлтанда 102 бемар қайт етілген. Қарағанды вилоятыда яна 101 кіші хасталанган. Үшлікні Ақмола вилояты якунлап береді. Пандемия бошлангандан бері рөйхатқа олинган КВИ холатларының жамы саны 976 мингге яқинлашкан. Айни вақтда мамлакатда қызыл зона тугатилди. Уни охирги бўлиб Шимолий Қозоқстон вилояти тарк этди. Минтақа сариқ зонага ўтди. Ақмола, Қарағанды, Павлодар ва Қостанай вилоятлари, шунингдек Нурсултон шаҳри ҳам шу зонада. Қолган минтақалар хавфсиз яшил зонада. Алматыда Pfizer препараты билан пулли эмлаш учун навбатга ёзилиш бошланди. Бу ҳақда шаҳар жамоат соғлиғини сақлаш бошқармаси маълум қилган. Айни пайтда бу тадбир мегаполиснинг фақат 3 та поликлиникасида ўтказилади. Бошқарма расмий сайтида эълон қилинган телефон рақамлари орқали навбатга ёзилиш мумкин. Бироқ пулли вакцинация бошланиш муддати ва мазкур жараён учун тўлов нархи ҳозирча маълум эмас. Коронавирусның яңғы түрдәге омикрон варианты қайд етілген 40 яқын давлатта халыча бір орта хам өлім қолаты садыр болмаген. Бұ хақта бүтін жақан сағылықны сақылаш тәшкілоты малым қылген. Такетләнішчә штам қай дәрежеде юқымли роқ екенлігіні анықлаш үчін яна бір нече хафта вақт керек. Олдыр роқ бі сысытта коронавирусның яңғы түріні ташвиш чақыручы варианты сфатыда белгілешке қарор қылгенді. Айни пайтда Бразилияда омикрон штаммы туфайли янги йилни байрам қилиш бекор қилинди. Мамлакатда коронавируснинг янги турини юқтиришга оид илк ҳолат қайд этилган. Эслатамиз, ўтган йили ҳам пандемия сабабли байрам тадбирлари ташкил этилмаганди. Ҳозирда Бразилия COVID-19 қурбонлари сони бўйича АQShдан кейинги 2-чи ўринда турибди. Мамлакатда 600 мингдан кўпроқ одам ҳаётдан кўз юмган. Rio-de-Janeiro shtati ilmiy qo'mitasi qaroriga ko'ra, agar tadbirlar yuqori darajada xavf keltirsa, aholi ommaviy to'planishdan qochishi lozim. Shu bois barchasini bekor qilishga qaror qilingan. Avstriyada ro'y bergan qor ko'chkisi oqibatida 3 nafar chang'ichi halok bo'lgan, 2 nafari jarohat olgan. Qurbonlar shu davlat fuqarolari bo'lib, 19-24 yoshlilar. Ular Zalsburgga safarga otlangan 11 kishilik guruh a'zosi bo'lgan. Qoyaga ko'tarilish chog'ida 8 kishi 200 metrlik qor qatlami ostida qolgan. Qutqaruvchilar 2 chang'ichi jasadini qidiruv qurilmalari ko'magida topishga muvaffaq bo'lgan, 3-uchisi shifoxonada jon bergan. Байтерек космик ракета мажмуасыдан ilk старт 2023 yilda o'tkaziladi. Bu haqda Roskosmos bosh direktori Dmitriy Rogozin ma'lum qilgan. Loyiha bo'yicha hujjatlar tasdiqlangan. Qozog'iston Zenit M kosmik raketa majmuasini modernizatsiya qilish yo'li bilan yer usti infratuzilmasini yaratishga mas'ul bo'ladi. Rossiya esa bu yerdan uchiriladigan raketa tashuvchilarini ishlab chiqaradi. Bu ishga deyarli 855 million dollar sarflanishi ko'zlangan. Eslatamiz, Qozog'iston va Rossiya 2020 yil oktyabrida Байтерек kosmik raketa majmuasini yaratish borasida shartnoma tuzgan. U Soyuz 5 raketa tashuvchisi va uning ehtimoliy modifikatsiyalarini yuqori darajadagi ekologik xavfsizlikda uchirilishini ta'minlashi lozim. Они должны завершить эту работу
хотя бы месяца за три до пуска. Bu ish to parvozga qadar kamida 3 oy oldin, ya'ni 2023 yil avgustigacha tugatilishi kerak. Ishni yakuniga yetkazish uchun 1,5 yil vaqt bor. Bu o'ta qisqa muddat. Shu bilan yer ustidagi barcha texnologik sinovlarni o'tkazib, 2023 yil dekabrida ilk parvozni amalga oshirish lozim. U foydali yuklamasiz bort tizimlarini tekshirish uchun og'ir gabaritli maket bilan bo'ladi. O'ylaymanki, 2-chi martasidan kosmik uskuna bilan mo'ljal olamiz. Система, думаю, со второго пуска мы начнем уже стрелять космическими аппаратами. Qozog'istonliklar ko'proq vatan ichida sayohat qila boshladi. Buning eng katta sabablaridan biri pandemiya va u bilan bog'liq holda chegaralar yopilishi. Misol uchun, joriy yilning 6 oyi davomida Qozog'iston kurortlarida 2 milliondan oshiq odam dam olgan. Bu 2020 yilning ayni davri bilan solishtirganda 2 marta ko'p. Iqtisodchilarning hisob-kitoblariga binoan mamlakat mehmonxona hamda sanatoriylari ushbu vaqt mobaynida 44 milliard tengidan sal ziyodroq mablag' ishlagan. Shu bilan birga ular mahalliy kurortlarga sayyohlar oqimi kelgusida faqat oshishini ta'kidladi. Ushbu sohaning 10 yo'nalishni rivojlantirish strategiyasi bunga imkon beradi. Bundan tashqari, kelasi yili tur operatorlarini subsidiyalash miqdori har bitta sayyoh uchun 15 ming tengeni tashkil etadi. 2021 yilda sayohatchilarni qayd etish tizimi raqamlashtirilishi reja qilingan. E-qonaq axborotlik jihozi ol degan yilimizga kelgan chet eldagi azamatlar. E-qonaq axborot tizimi mamlakatga kelgan xorijlik fuqarolarni ro'yxatdan o'tkazish, ularni migratsiya va boshqa xizmatlarsiz joylashtirishga ko'mak beradi. Bu har qanday davlat pasportini jadal tekshirish. Biz barcha ma'lumotni ko'ra olamiz. Kelgusida onlayn tartibda yurtimizga nechta turist kelgani, qaysi davlatlardan ekanligi va shu kabilarni kuzatib bora olamiz. Yana dedi, ol biz bir joydan ko'ra olamiz onun barini. Сол ақпаратты мысалы алдағы уақытта біз қолданып қай жерлерге қаншама туристер қай елден келетін көріп отамыз онлайн режимде. Қазақстанда жарый ел башыдан бері 16 миллиард тоннадан көпірақ чықынды топыланген. Дәрвақы, мәскүр қажымға радиоактив чықындылар, техноген, минерал жисімлер бә түрлі жинсар кірмейді. Дәвлет кадастрыда 13,5 миллиард тонна қапсіз, 2018 тонна қафлы чықынды қысапқа олинген. Бірақ санкция берілмеген ақлатханалар мәжілігіні қысапқа олсек, хақиқы мәнзара бүткінше башқаша болышы мүмкін. В 2020 году выявлено 2020 yılda bütün mamlakat bo'ylab 8 mingdan ziyodroq sanksiya berilmagan chiqindixona bo'lib, ularning 40% Oqmola, Qarag'andi, Sharqiy Qozog'iston viloyatlarida. Bu o'sib boruvchi muammo. Buni jamoatchilik reytlari, ilg'or IT texnologiyalar vositasida ko'rish mumkin. Poytaxtda qurilish chiqindilari utilizatsiyasini raqamli nazorat qilish tizimidan foydalanilmoqda. Nur Sultonda bugungi kunda maydoni 800 kvadrat kilometrdan ziyod hudud raqamlashtirilgan. Raqamli xarita tarmoq, yo'llar, topografiya, aerografiya, yashil ihota va chiqindi poligonlaridan iborat. Axlatxonalar ustidan nazorat va monitoring yangi ekologik kodeks joriy etilgach, chiqindi klassifikatori bugungi kundagi barcha turdagi axlatni qamrab oladi. Shuningdek, yangi zamonaviy IT yechimlar qo'llanishi natijasida qasma monitoring ko'magida bu muammoni yuqori darajada yecha olamiz deb o'ylayman. Chiqindi muammosini hal etishni keyingi qoldirib bo'lmaydi. Raqamli nazorat qilish tizimini mamlakatning barcha yirik shaharlarida joriy etish lozim. Afsonaviy Do'st Muqassan guruhi 55 yoshda ushbu muhim sanaga atab mahalliy kinematografchilar badiiy film suratga oldi. U taniqli musiqachilar ijodiga bag'ishlangan. Kartina syomkasi 2020 yilda boshlangan. Film ijodkorlari aytishicha premyera kelasi yili o'tkaziladi. Qizig'i shundaki, film yarim asr ilgari yosh talabalar iste'dodini birlashtirib, musiqada professional darajaga qanday erishgani haqidagi real voqealarga asoslangan. Film kun kelib xavf ostida qolgan do'stlik haqida hikoya qiladi. Ta'kidlash kerak, rejissyorlar mutlaqo yangi musiqali janrda ishlagan va ilgari mahalliy kinoda bo'lmagan usullardan foydalangan. Shubha yo'qki, o'z davrida Yevropa, Osiyo va hatto Amerikada mashhur bo'lgan guruh tarjimai holi to'g'risidagi kino asar o'z dolzarbligini yo'qotmaydi, deydi tasvirga olish jamoasi vakillari. Film mahalliy kinematografiya jamlanmasidan joy olishiga ular ishonchi komil.